Assalomu alaykum, Chimyon O'z kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun soat daqiqa xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba, 3 fevral 22-yil, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Karnet qishlog'ida, xo'jalikdan sotiladigan mana Golden sigir, Golden buqalar yoki adashayotgan bo'lsam kommentariyga yozasizlar. Shular shu uchalasi sotilar ekan. Videolarimiz yoqsalar, yoqmasa dislayk bosib savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirasiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda, muntazam ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasiz. Birodarlar, videolarimizni boshladik. Bularning bo'yi 1.40, 1.45 shuni yongilida. Trivazni 400 kilo, 390 kilodan yuqori, 430 kiloga qadar. Narxlarini qisqacha hozir aytib beraman. Bular bo'zoq ekan birodarlar, zot uchun. Kimki agar men yoki Golden deyapmiz, kimki adashayotgan bo'lsam, kommentariyaga fikringizni bildirishingiz mumkin bemalol. Juda ham katta bo'lgan xonavoslardan. Mana shuni shoq ekan bu jonovor. Bir yetalab ko'rsatib beraylik, qochib ketyapti jiddan. Yem yegan yo'q, tish buzmagan. Sigir. İkincisiga bo'g'as. Yetalab beraman. Sigirda? Sigirni yetalab beraverasiz. Bo'yi 35 anlardan pastroqa 5 santimetr. Buni sigirni yurg'izib ko'rsatib berishaveradi. Ikkinchisiga bo'g'as. Necha oylik bo'g'as aka? 4 oylik bo'g'as. Aniq qochgan, aniq. Hozir shu turishi 4 oylik bo'g'as. Suti yo'q-a? Yo'q, yo'q, sutdan chiqib olgan. 10 ta sutga beraveramiz. 15 ta beradi. Bergan. Birinchisidami? 10 ta sutga berishaverar ekan, garantiya. Yuvashilari joyida, yashur pashur bo'lmagan. Ha, bu ham, ana qarang, sigirdi qarang. Ko'rsatmasin. Necha pul boqayotamiz aka bunga? Yopishtirib boqayotaverasiz. Har dorgir qilib ishqibozlar bo'lsa, xudo xolos. Oy, ketib qoldi. Sigir ham ketib qoldi. Qochib ketdi. Endi narxini kelishyotgandi. Ha, qarang yugurishini. Keladi hozir. Kattaligini qarang. Xolos, baland narx aytsa aytaman. Topshirilgan narx aytadi xolos. Sigir sog'lom ekan. Yugurish gimnastikasi bilan shug'ullanyapmiz. Mana keldi sigir, ushlang. Ma. Shovali. Sekin qochbek, kam bo'lmaydi. Xo'sh. Aga narx qancha endi? Shuab keldik sigirni. 18 million katta sigir, haligi sutli sigirlarni Golden'larni narxini aytyapsiz aka, yopishtirib eting. Yopishtirib. Ha, bu 16. 16 million so'm kam bor so'raveradi, to'g'rimi? Ha. Endi haligi kam o'zidan xafa bo'lishim yo'q. Misol kelishiladi-da xullas. Mol yoqsa bo'ldi. Mol yoqadi, xudo xolasi yoqadi. Molingiz zo'r ekan. Buni yugurishlarini ham ko'rdik. Zo'r yugurar ekan. Doğrusu stüdyon zor verse yaxshi. Telefon raqamlarini salomaga qo'yib qo'yaman. 16 million so'm kami bor, 4 oylik bo'g'as ikkinchisiga. Bularga Hasan Husaylarga qanchadan ekan aytamiz aka? 2 ga 45 million. 22 milliondanmi? 22 milliondan kami bor-a? So'rayverasizlar birodarlar. Ammo to'g'risini deman, kommentariyada so'kishda menga nima qilmaysiz aka? Kelishiladi xullas-a? Ha, kelishamiz. 10 milliondan so'rasam haqqi bor-a, xafa bo'lishim yo'q. Birodarlar, mana. Men xolis inson aytib qo'ydim. Telefon raqamlari, WhatsApp, Telegramimiz bormi? Ha? Ha, bor. Ayting. 90166 1610 telefon qilaverasizlar. Kimga ma'qul kelsa, xohlagan uchalasini xohlay bitta-bitta sotib berishaveradi. Dastavkam qilib beramizmi kelishilsa? Sotuvchi oladiganlar bo'lsa marhamat. Yana bitta nomer kiritib qo'yaveraylik, har ehtimolga qarshi aka. Ha. Ayting. 99520 6896. Rahmat, salomat bo'ling. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.